Siz bu she'rlarni ko'rgansiz, lekin bu bino ichida nimalar borligini bilasizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Крепко обнять и любить, это самое малое. Бога молил лишь о ней, я как только узнал ее. Больше не вижу других, ты самая-самая. Моя алая, алая, моя алая, алая. Крепко обнять и любить, это самое малое. И Бога молил лишь о ней, я как только узнал ее. Больше не вижу других, ты самая-самая. Моя алая, алая. Xoni Sara salonida qanday xizmatlar mavjud? Bizni ikki qavatli go'zallik salonimizda manikyur, pedikyur, vizajist xizmati hamda stilist xizmatlari mavjud. Ko'rib turganingizdek, oq ko'ylaklarimiz ham bor. Narx navolar masalasi. Bizda kelin ko'ylaklar 1 milliondan 1000 dollargacha. Mijozimizga ko'ylakning ichida manikyur, pedikyur, vizajist xizmati, stilist xizmati tekin va kelin tomonidan kelgan bir yaqin insoniga salonimizda bepul xizmat ko'rsatamiz. Bizni kuzatuvchilarimiz uchun Xoni Sara saloni tomonidan qanaqadir chegirma yoki bonuslar mavjudmi? Albatta mavjud. Agar sizlarni nominglardan kelishsa, bizda 1000 dollarlik oq ko'ylagimizni 500 dollarga 1000 dollarlikni 500 dollar gap bo'lishi mumkin emas. Bemalol kelasizlar. داري داري يا قلبي، خلي سري في ليالي، أنا في حبي دمعة. Kutish zalida kutuvchilar uchun mana shunday sharoitlar bor. Xoni Sara. Kelaverasizlar. داري داري يا حبي، لا تحدثي الناس، قلبي يحترق بذكرك ويسلي للهوى، أنا والقمر أصدقاء، نكتب أسرارا في Sirdaryodan gapiramiz jamoasi sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Xoni Sara professionallar makoni. Manzillarimiz. Alo. Mana, Rohat bilan shashlikni bilan selmaydi yonginasida, mana sherni yonida turibmi?